Полосатый larimiz oquddi, ko'kuddi, tasman, qora. Tuxumlar. Hammasi tuxum bor pastda. Bitta kishmish piskun bor. Nariyoqdan kelib qoldi. Ana kunga чужой. Qanotlarini yoyib. Ey Cem. Taslarni sherigi ketib qoldi. Narmidi, modamidi bilolmayman, juvonidan chiqib endi katta sahnaga qadam qo'ygan edi. Mana shuni bilolmayman. Narmidiga o'xshatdi bu. Hammasi yotdi joyiga. To'polon qiladi. Kimdir tuxum qo'yib qo'yibdi. Hunter. Молодец. Yoshga. Bora. Bora bak. Opasini chiqasanlar. Pagarlar ham hammasi tuxumdi. Ikkita tuxum bor. Uchta tuxum ekanmi? Bizani paygarlar. Bular rabochiylar. Gulbodom o'zini eski narim mana. Gulbodom uddilar eski zotli. Mana bitta malla, mana juk, chubati, mana shu mallaga par tushgan shekilli. Mana yana bitta moda, juk. Mana. Juklar sal ko'p. Rabochiylar bular hammasi. Endi mana bular chovkar mana mana. Ukamiz padarga qilgan buni. O'zim uyimdagi kaptarlar bular. Qopqonlar. Qopqonlarni sotamiz. Mana qopqonning modasi mana bu qora qanot bo'ladi. Mana yalang oyog'i ham bor bitta. Bitta emas, 3-4 ta bor. O'sha qopqon chinnigi, mana shu chinnigi, mana bu gulbodon par tushgan, mana shu ikkalasi par. Juklar vitamin yeyapti, mana vitamin yeyapti. Past yursin, keyin qamaymiz. Bularni Shogirdimga qanotini anaqa qilgin desam, dyorga qilib tashlabdi hammasini. Bir haftalarda uchadi bular endi. Uchiramiz xudo xolasa. Mana shu yerda bitta kishmish bor, ha, mana kishmish. Juda paygan narsa, 4 soat, 5 soatlab. Yo'q, emas ekan. Qani u kishmish? Juda kishmish ko'rinmayapti. Ha, mana. Uning modasi oq. Modasi oq. Bakin. Mana shu kishmish. Hamma piskun kishmish, ana uni sherigi bitta gnizdo. Naryoqda ko'rsatganim, palasatiylar orasida yurganim. Mana kishmish. Mana shunisi. Orqasi bilan turibdi ekan. Juda paygan narsa. Modasi oqqa parq tushib qolgan xullas. Kaptarlar, kaptarxona. 100 ta kaptarga endi bu. Endi chetga olishimiz kerak edi. Mana ko'ramiz. Mana modasini tuxumga haydab qopqon. Shu bitta qora pati bor. Qora qopqon. Qora qopqondan chiqqan Pitomnik Chorny Prince. Rahmatli ukamiz, do'stimiz Dovronni kaptarlaridan chiqqan. Barterga o'tgan bu. Sochlari zo'ri. Mana juda olganimda boshqacha edi, boshqacha chiqib qolibdi. Xo'rozlarimizni Vah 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 vah. Gulbodomlar unga quchoq qo'ydi sherqo'ziga. Bular ajoyib narsalar. Alloh chiroyli yaratib qo'ygan bular. Endi stroykani boshladik, kaptarxonalarni xudo xolasa chiroyli qilamiz. Video qo'yib boramiz ungacha. Nar-narga voqillayapti. Kishmish yomon qattiq uchadi lekin. Qanotlari kezim uchirib ko'rsatib beraman. Soat 4 soat o'yini ham zo'r, tiyagalar bilan tortib o'ynaydi o'yinni. Вообще zo'r narsa. Beh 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 beh. Vah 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 vah. Vah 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 vah. Qanotlari kelsin, bularni uchiramiz. Qizildum. Juvona hali. Mola chiqadimi, nar chiqadimi bilmayman. Hammasini sotib yuboraman shu. Ichidan qoladi. O'sha qopqon, ham qora qopqon qoladi. Mana uddi bilan, par uddi bilan, mana gulbodon bilan qopqon chinni qoladi. Mana qoladi. Choker. 3ta qora qoladi. Qolgan hammasi. Navani qolar ekan. Chinni qoladi. Hammasi sotamiz. Kaptar ko'payib ketdi. 200ta kaptar bo'lib ketdi. Ichkarida ham bor xo'rozxonada. Bu yerda ham 20 ta anaqa bor. 20 ta seren bor. Mujuklarni olib qolaman. Mujuk. Keyin quraman. Cho'p ko'chaga olib chiqibdi. Bor, uyga olib kiray. Nima bor ko'chada? Beh, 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 beh. Beh, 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 beh. Qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. Hammasi paygar ular, hammasi uchadi. Tomma-tom yuradigan gaplar emas bular. Hammasi uchadigan gaplar. Mallajuk. Ikkita. Mana shu ikkalasi bir-biriga parlash kerak.